Bir qishloqda shaharga olib boradigan yo'l chetida katta bir daraxt bor edi. Daraxtda oppoq laylak qop-qora qarg'a bilan birga yashardi. Yoz fasli edi. Jazirama kunlarning birida bir ovchi daraxt soyasida dam olmoqchi bo'lib to'xtadi. Ovchi yelkasidagi kamon va o'qlarni yoniga qo'yib uyquga ketdi. Biroz vaqt o'tgach daraxt soyasi ovchining yon tomoniga o'tib ketdi. Ovchining yuzi quyosh nurida qoldi. Daraxtda o'tirgan laylak quyosh ovchining yuzini qizdirayotganini ko'rib, unga rahmi keldi. Laylak qanotlarini yozib, quyosh nurini to'sib, ovchining yuziga salqin soya tashladi. Ovchi to'yib uxladi va esnab og'zini ochdi. Buni ko'rgan daraxt ustidagi qarg'a ovchining og'ziga bavil qilib uchib ketdi. Ovchi esa og'ziga tushgan axlatdan cho'chib uyg'ondi-da, yuqoriga qaradi va laylakni ko'rdi. Ovchi sakrab o'rnidan turdi-da, kamonni o'qlab bechora laylakni otib o'ldirdi. Ha do'stlar, bu hayotda tinchliging, xotirjamliging, yaxshi yashashing faqat o'zingagina bog'liq emas ekan. Sen qanchalik xotirjam yashashga urinma, agar atrofingda yaxshi odamlar o'rniga qora qarg'a singari hayotni bulg'ovchi kimsalardan iborat bo'lsa, senga ham tinchlik berishmaydi. Shunday ekan, hayotda doim yaxshi insonlar bilan do'st bo'ling. Keyin afsuslanib yurmang.